assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugungi mavzuyimiz biologiya fanini o'qitishda zamonaviy ta'lim texnologiyalarini qo'llash reja didaktik o'yin texnologiyasi modulli ta'lim texnologiyasi muammoli ta'lim texnologiyasi hamkorlikda o'qitish texnologiyasi va loyihalash texnologiyalari bo'yicha suhbat olib boramiz tayanch iboralar didaktik o'yin modulli ta'lim texnologiyasi modul dasturi o'quv faoliyat elementlari muammoli ta'lim hamkorlikda o'qitish loyihalash texnologiyasi tadqiqot xarakteridagi loyihalar ijodiy xarakterdagi loyihalar roli o'yinlar loyihalar izlanish xarakteridagi loyihalar va amaliy xarakterdagi loyihalar amali didaktik o'yin texnologiyalari quyidagi tarkibiy qismlardan iborat o'yin orqali shaxsiy shaxsning ma'lum bir faoliyatga bo'lgan qiziqishlari ortadi bu afzalliklar albatta kommunikativ muloqot madaniyatini egallashga yordam beradi o'z iqtidori qiziqishi bilimi va o'zligini namoyon etishga imkon yaratadi hayotda va o'yin jarayonida yuz beradigan turli qiyinchiliklarni yengishga tayyorlaydi mo'ljalni to'g'ri olish ko'nikmalarini hosil qiladi o'yin jarayonida ijtimoiy normalarga mos xulq atvorni egallash kamchiliklarga barham berish imkoniyati yaratiladi shaxsning ijobiy hislat va fazilatlarni shakllantirishga zamin tayyorlaydi o'yin ishtirokchilarida jamoa muloqot madaniyatini rivojlantirish ko'zda tutiladi insoniyat uchun ahamiyatli bo'lgan qadriyatlar tizimi ayniqsa ijtimoiy ma'naviy ma madaniy milliy va umuminsoniy qadriyatlarni o'rganishga e'tibor qaratiladi o'yin bilan bog'liq faoliyat o'zining katta xususiyati bilan ajralib turadi erkin rivojlantiruvchi faoliyatning vujudga kelishi bunda o'yin ishtirokchilari rollari vazifalarini tanlash o'z faoliyatidan ko'ngli to'lishi nazarda tutiladi ijodiy muhitning tarkib topishi o'yin ishtirokchilarining tegishli ijodiy va mustaqil faoliyatiga ega bo'ladilar his hayajonli vaziyatlarning paydo bo'lishi ya'ni o'yin davomida musobaqa raqobat hamkorlik o'zaro yordam vujudga keladi o'yin davomida belgilangan qonun qoidalarga qat'iy amal qilinishi lozim ya'ni o'yin mazmuni borishi mantiqiy ketma ketligi vaqt balansi va hokazolar didaktik o'yin turlari syujetli rolli o'yinlar ijodiy o'yinlar ishbilarmonlar o'yini konferensiya o'yin mashqlar kundalik hayotdagi ijtimoiy munosabatlarni tabiat va tabiiy hodisalarning obyektlari o'rtasidagi aloqalarni badiiy ko'rish ko'rinish tarzda yoritish asosida vujudga keltirilgan muammolarni o'quvchilarning o'zlaridagi bilim zaxiralariga tayangan holda hamkorlikda bosqichma bosqich hal etish jarayonida yangi bilimlarni egallashga qaratilgan didaktik o'yinlarni sujetli rolli o'yinlar deb ataladi bunda o'yin syujeti jamiyatdan yoki tabiatdan olinadi ba'zan jamiyatda va tabiatdagi muammolar uyg'unlashtiriladi o'quvchilarning ijodiy izlanishli mantiqiy fikrlashini rivojlantirish va qo'shimcha bilim olishga bo'lgan ehtiyojlarini qondirishda ijodiy o'yinlar muhim ahamiyatga kasb etadi ijodiy o'yinlar ta'lim jarayonida vujudga keltirilgan muammoli vaziyatlarni o'quvchilar guruhining o'zaro hamkorlikda avval o'zlashtirgan bilim ko'nikma va malakalarni ijodiy qo'llash va izlash orqali hal etishga zamin tayyorlay tayyorlaydigan didaktik o'yinlarni ijodiy o'yinlar deb atash lozim ijodiy o'yinli darslarda organik olam evolyutsiyasining asosiy yo'nalishlari organik olam evolyutsiyasining dalillarini o'rganishda foydalanish maqsadga muvofiqdir bunda o'quvchilar guruhlarga teng bo'linib ularning har biri shartli ravishda botaniklar zoologlar evolyutsionistlar degan nom beriladi har bir mutaxassislar guruhi ijodiy izlanib go'yoki fanda yangiliklar kashf etadilar o'qituvchi tomonidan tavsiya etilgan topshiriqlarni ko'rgazmali qurollarga tayangan holda bajarib o'z javoblarini asoslaydilar o'qituvchi ishbilarmonlar o'yini uyushtirishda quyidagi vazifalarni bosqichma bosqich amalga oshirishi zarur o'yin mavzusini oldindan belgilashi daktik o'yin maqsadi vazifasi borishi mantiqiy ketma ketligini o'quvchilar bajarishi lozim bo'lgan topshiriqlar tapşırıqlər, <coughs> aniqlashi va rejalashtirishi iriqlardaktik o'yin davomida o'quvchilar oldiga qo'yiladigan o'quv bilishga oid muammoli vaziyatlar tizimini vujudga keltirish yo'llarini aniqlash va loyihalash o'quvchilarni didaktik o'yinning maqsadi va vazifalari bilan tanishtirish didaktik o'yin talab etiladigan vazifalarni taqsimlash har bir o'quvchiga aniq yo'llanma berish mazkur o'quv bilishga oid muammoli vaziyatlarni işte hal etishda o'quvchilarning avvalgi mavzulardan o'zlashtirgan bilim ko'nikma malakalarini tanish odatiy ad va yangi kutilmagan vaziyatlarda qo'llanish imkoniyatlarini aniqlash va o'quvchilarning didaktik o'yinga tayyorgarlik faoliyatini kuzatish va nazorat qilishdan iborat ish ishbilarmonlar o'yini o'yin mavzusini oldindan belgilashi didaktik o'yinning maqsadi vazifalarini borishi mantiqiy ketma ketligini o'quvchilar bajarishi lozim bo'lgan topshiriqlarni aniqlash va rejalashtirishdan iborat konferensiya darslari konferensiya darslari o'quvchilarning bilish faoliyatini faollashtirishda ilmiy dunyoqarashini kengaytirishda qo'shimcha va mahalliy materiallar bilan tanishtirishda ilmiy va ilmiy ommabop adabiyotlar bilan mustaqil ishlash ko'nikma va malakalarini orttirish mustaqil hayotda ongli e, tayyorlashda muhim ahamiyat kasb etadi ilmiy konferensiya darsi o'quvchilar o'qituvchining kirish so'zi bunda o'qituvchi dars mavzusi maqsadi va vazifalarni tegishli rollarni bajaruvchi olimlar bilan tanishtiradi ilmiy ma'ruzalarni tinglash olimlar mavzu yuzasidan tayyorlagan ma'ruzalarni ko'rgazmali qurollar asosida bayon etadilar ma'ruzalar muhokamasi bunda olimlar va sinfdagi boshqa o'quvchilar o'rtasida mavzu yuzasidan bahs munozara o'tkaziladi ilmiy konferensiya yakuni o'qituvchi mavzu yuzasidan eng muhim tushuncha va g'oyalarni ta'kidlab yakunlaydi o'quvchilarni baholash darsda faol ishtirok etgan o'quvchilarni rag'batlantiradi va baholanadi uyga vazifa beriladi va darsni umumiy yakuni yasaladi o'yin mashqlar o'yin mashqlari uchun televideniye orqali muntazam berib borilayotgan va o'quvchi yoshlarning eng qiziq mashg'ulotlarga aylangan o'yinlarni andoza qilib olish maqsadga muvofiqdir bunday o'yinlar jumlasiga zakovat o'yini zinama zina kim millioner bo'lishni xohlaydi kabilarni kiritish mumkin mazkur o'yinlarda o'quvchilar avvalo o'z bilimlarini sinab ko'radilar va yana ularning ko'plarida shu o'yinlar ishtirokchisi bo'lish istagi vujudga kelishi tabiiy modulli ta'lim texnologiyasi modulli ta'lim texnologiyasi modullarga asoslanadi modul lotincha so'zdan olingan bo'lib qism blok degan ma'noni bildiradi biologiya fanini o'qitishda işte, moduli ta'lim texnologiyasidan texnologiyalardan foydalanishda darsda foydalaniladigan mavzu mantiqiy tugallangan fikrli qismlar ya'ni modullarga ajratiladi va har bir qismni o'quvchilar mustaqil o'zlashtirishlari uchun o'quv topshiriqlari tuziladi shu o'quv topshiriqlari asosida har bir modul yakunida savol javob o'tkaziladi va xulosa chiqariladi mazkur darslarda o'quvchilarning bilish faoliyati modullarini ketma ket o'zlashtirishlarini nazarda tutgan holda tashkil etiladi har bir modulni o'zlashtirish jarayoni o'quvchilarning yaxlit bilish faoliyatining elementi sanaladi yana bir darsda yaxlit tashkil etilishi ko'zda tutilgan o'quvchilarning o'quv faoliyati mavzu bo'yicha ajratilgan modullarga muvofiq holda o'quv faoliyati elementlaridan tashkil topadi modul tushunchasi tegishli bo'lgan xususiyatlar mustaqil birlik turli xil turdagi o'quv faoliyat integratsiyasi uslubiy ta'minot ya'ni prezentatsiya eksperimentdagi jihozlar va reaktivlar qo'shimcha tarqatma materiallar mustaqil rivojlanish mustaqil ishlash uchun topshiriqlar va o'z uz o'zini tekshirish uchun savollar masalalar beriladi ta'lim jarayonidagi ta'lim oluvchilarning mustaqilligini nazorat va o'z uz o'zini nazorat qilish modulli o'qitishning mohiyati ta'lim oluvchi o'ziga taqdim etilgan individual o'quv dasturi asosida mustaqil tayyorgarlik ko'radi bu o'quv dasturini bajarish uchun harakatlar rejasi axborotlar majmuasi o'qitish natijasida natijasiga erishish bo'yicha aniq metodik tavsiyanomalar bo'lishi zarur o'quv o'quv materialini o'rganishning mantiqiy yo'nalishi induktiv va deduktiv tarzda belgilanadi Xalda, məzmunən, eddikdə, Okuçular, moduli, xalda, modul ta'lim tamoyillari hisobga olingan holda o'quv materiallarini mazmunan tugallangan mantiqiy ketma ketlikda kichik qism modullarga taqsimlash o'quvchilar tomonidan o'quv materialini har bir modul yoki qismlar o'zlashtirishi uchun tashkil etiladigan o'quv faoliyati usullari belgilash o'quv faoliyati usullariga bog'liq holda modul dasturidan o'rin olgan lozim bo'lgan o'quv elementlarini va ularning ketma ketligini aniqlash o'quvchilar bilimini aniqlash va nazorat qilish bo'yicha dastlabki joriy nazorat axborot to'plami o'qitish mazmunini qayta ishlash yakuniy nazorat va o'quvchilar bilimidagi tipik kamchiliklar hamda xatolarni bartaraf etish yo'llari belgilangan o'quvchilar uchun asosiy va qo'shimcha matlar tanlash birinchi topshiriq botanikadan mustaqil o'quv ish daftariga oddiy to'pgul o'simliklarning nomlarini jadvalga yozing quyidagi tasvirlarni ostiga ushbu rasmga ya'ni to'pgullarga mansub bo'lgan o'simliklar nomlarini yozish zarur bo'ladi muammoli Bu ta'lim texnologiyasi ta'lim jarayonida salmoqli o'rin egallagan muammoli ya'ni aqliy hujum darsi munozarali ilmiy munozarali va erkin fikrlash darslar muammoli ta'lim texnologiyasiga asoslanadi mazkur darslarning o'ziga xos jihati dars davomida vujudga keltirilgan muammoli vaziyatlarga asoslanadi muammoli ta'lim deb o'qituvchi tomonidan pedagogik ta'sir ko'rsatishning eng muqobil varianti yordamida fikr yuritish qonuniyatlariga tayangan holda o'quvchilarning bilimlarini o'zlashtirish jarayonida fikrlash qobiliyatlarini rivojlantirish va bilish ehtiyojini qondirish maqsadiga yo'naltirgan shaxsning umumiy va maxsus rivojlanishiga zamin tayyorlaydigan jarayonga aytiladi muammoli ta'lim jarayonida o'qituvchi rahbarligida muammoli vaziyat vujudga keltirib mazkur muammo o'quvchilarning faol mustaqil faoliyati natijasida bilim ko'nikma malakalarini ijodiy o'zlashtirish va aqliy faoliyatni rivojlantirishga imkon beradi o'quvchilarni ijodiy va mantiqiy fikr yuritishga o'rgatish aqliy faoliyat usullarini egallashga ularda ilmiy tanqidiy tahliliy mantiqiy fikr yuritish imkonlarini shakllantirish va rivojlantirishga olib keladi masalan <laughs> sut temizuvchilarning hayotiy faolligi yuragining hajmiga bog'liq hasharotlarda ham shundaymi degan savolga javob topish uchun o'quvchilar avval sut temizuvchilarni hayvonlar va hasharotlarning qon aylanish sistemasini taqqoslashi qonning bajaradigan funksiyalarini eslashi ular o'rtasidagi farqni belgilashi nafas olish a'zolarining tuzilishi va funksiyasini solishtirishi to'plangan ma'lumotlar asosida xulosa yasash fikrlarni dalillash lozim savolning bu tarzda muammoli qo'yilishi o'quvchilarda tahliliy va mantiqiy fikr yuritish ko'nikmalarini egallashga imkon beradi muammoli ta'lim omillari o'quv materiallarini muammolashtirish o'quvchilarning bilish faoliyatini faollashtirish muammoli savollar zanjirini tuzish va mantiqiy ketma ketlikda o'quvchilarga bayon etish o'qituvchining muammoli ta'lim uslublaridan foydalanish ko'nikmalariga ega bo'lishi ta'lim jarayonini o'yin mehnat faoliyati bilan uyg'unlashtirishdan iborat o'qitish jarayoniga muammoli darslarni qo'llash uchun o'qituvchi quyidagi masalalarni hal qilishi zarur o'quv dasturi bo'yicha qaysi mavzularni muammoli dars shaklida o'tish mumkinligini belgilab olishi mavzu matnidagi masalalar bo'yicha muammoli vaziyatlarni keltirib chiqaradigan savollar topshiriqlar aniqlashi bunda didaktikaning ilmiylik sistematik mantiqiy ketma ketlik izchillik tamoyillariga amal qilishi o'quvchilarning bilish faoliyatini faollashtirish va boshqalarni boshqarishni ta'minlaydigan vosita va usullarni aniqlash ulardan o'z o'rnida va samarali foydalanish yo'llarini belgilab olish zarur analogiya usuli ushbu usulda o'qituvchi muammoli savollarni avval o'rgangan o'quv materialiga oid bilimlarni faollashtirish yoki o'quvchilarning hayotiy tajribalariga asoslanib vujudga qə keltirishi mumkin jumladan yetti sinfda bir hujayralar tipi ya'ni xifchinlar sinfi mavzularini o'rganishdan avval o'quvchilarning soxta oyoqlilar sinfi yuzasidan o'zlashtirilgan bilimlarini faollashtirish maqsadida muammoli vaziyatlarni vujudga keltirish tavsiya etiladi ushbu usuldan har bir mavzuning avvaldagi mavzuga bog'liq muassasalarni hal etishda foydalanish mumkin tahlil va sintez usuli ushbu usulda o'quvchilar biologik obektlarni omillar tomonidan o'tkazilgan tajribada asos əsas, asosida o'rganadi va xulosa yasaydilar jumladan lishayniklar mavzusi o'rganilayotgan jarayonda o'qituvchi olimlar tomonidan o'tkazilgan tajribani bayon etishini so'ngra shu asosda muammoli vaziyatlarni vujudga keltirishni talab etiladi lishayniklarni dastlab olimlar bitta organizm deb qabul qilishgan va yo'sinlar bo'limiga mansub deb hisoblashgan bir ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yili rus biolog olimlar faminsin va boroneskiy lishayniklar tanasida yashil suv bo'lib u oddiy bo'linish yo'l bilan ko'payishi sporali orqa e, sporalar orqali tarqalishini aniqlagan demak ksanoriya mustaqil hayot kechiruvchi suut ekan lishaniklar qanday organizmlar ularni qaysi bo'limga kiritish mumkin o'quvchilar ushbu maumo muammoli savol yuzasidan o'z fikrlarini mulohazalarini bildiradilar Birinchi muammoli vaziyat. bunday 300 bundan 300 yil avval olim 3 80 kg tuproq soldi va unga og'irligi 500 g bo'lgan tol navdasini ekkan ikkinchi muammoli vaziyat soxta oyoqlilar sinfi mavzusini o'qitishda quyidagi tajribani bayon etish maqsadga muvofiqdir ikkita kolbaning birinchisiga buloq suvi ikkinchisiga qaynatilgan suv quyildi <coughs> va ameoba suyuqlik teng miqdorda solindi oradan bir hafta o'tgach buloq suvida amyobalar ko'payganligi ikkinchi kolbada esa ular nobud bo'lganligini aniqladi ushbu tajribaning mohiyatini tushuntiring uchinchi muammoli vaziyat nima uchun qush tuxum <coughs> po'chog'i yoriqlaridan kirgan havo bilan nafas olishga qaramasdan embrional rivojlanishining muayyan bosqichida jabra yoriqlari vujudga keladi kir yuvgan yoki o'tin yorgan kishi qo'lini ko'p ishlatishiga to'g'ri keladi bu holatda nima uchun yelkada charchoq seziladi nima uchun shifokor qabuliga kelgan bemorning o'naqay yoki chapaqay ekanligini bilish lozim muammoli dars aqliy hujum quyidagi bosqich asosida tashkil etiladi birinchi bosqich psixologik jihatdan bir biriga yaqin bo'lgan o'quvchilardan teng sonli kichik guruhlarga shakllantirish ikkinchi bosqich kichik guruhlarda muammoli savollardan iborat bo'lgan o'quv topshiriqlarini tarqatish va ularni topshiriqning didaktik maqsadi bilan tanishtirish uchinchi bosqich o'quvchilarning bilish faoliyatini o'quv muammolarini hal etishga yo'naltirish to'rtinchi bosqich o'quvchilarning muammoli vaziyatlarni hal etish bo'yicha axborotlarni tinglash beshinchi bosqich kichik guruhlar o'rtasida o'quv bahsi va munozaralar o'tkazish va oltinchi bosqich umumiy xulosa yasash hamkorlikda o'qitish texnologiyasi hamkorlika o'qitish texnologiyasining asosiy g'oyasi o'quvchilarning o'quv topshiriqlarini birgalikda hamkorlikda bajarib o'quv tarbiya maqsadiga erishishdir mazkur texnologiya o'quvchilarda darslik ilmiy ommabop adabiyotlar ustida mustaqil va ijodiy ishlash o'z fikrini bayon etish etisho asoslash va isbotlash mantiqiy fikr yuritish ko'nikmalarini tarkib toptirish o'quv bahsi va munozaralarda faol qatnashish ongli intizomni vujudga keltirishga zamin yaratadi o'qituvchi hamkorlikda o'qitish texnologiyasining nazariy asoslarini metodlardan foydalanish yo'llarini o'quvchilarning mustaqil ishlarini o'quv bahsi va munozaralarning samarali tashkil etish yo'llari egallagan bo'lishi lozim komandada o'qitish metodi bunda o'quvchilar teng ikki guruhga ajraladi har ikkala guruh bir xil topshiriqni bajaradilar kichik guruhda hamkorlikda o'qitish slavin bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yil bu metodda kichik guruhlar to'rt nafar o'quvchidan tashkil topadi o'qituvchi avval mavzuni tushuntiradi so'ngra o'quvchilarning mustaqil ishlarini tashkil etadi loyihalash texnologiyasi loyihalash texnologiyasi hozirgi kunda amerika qo'shma shtatlari buyuk britaniya belgiya isroil finlandiya germaniya rossiya italiya braziliya niderlandiya kabi rivojlangan mamlakatlarning ta'lim muassasalarida muvaffaqiyatli qo'llanilib kelinmoqda loyihalash texnologiyaning asosiy g'oyasi o'rganilayotgan bilim ko'nikmalar menga nima uchun zarurligi va undan qayerda va qay tarzda foydalanishni bilaman bu g'oya o'quvchilarning fan asoslarini ongli o'zlashtirishlari hayotga moslashishlari va mo'ljalni to'g'ri olishlariga yordam beradi biologiyani o'qitishda o'qituvchi loyihalash texnologiyasidan o'quvchilarning qiziqishi va qobiliyatini hisobga olgan holda nafaqat darsda o'quv muammolarini hal etishda balki darsdan va sinfdan tashqari ishlarda ham ijobiy muammolarni hal etishda zarur hamioiyhibiologiyani o'qitishda o'qituvchi loyihalash texnologiyasidan foydalanish uchun loyihalar toifasi mavzusi va qatnashchilar sonini aniqlashi lozim loyihani amalga oshirish uchun turli variantlardagi muammoli zanjirlarni tuzishi loyiha predmeti vazifasi va bosqichlarni aniqlashi loyiha qatnashchilar uchun üçün... topshiriqlar tuzish va ularni a'zolar o'rtasida taqsimlashi ilmiy izlan ilmiy izlanish tadqiqot mavzulari bo'yicha o'quvchilarning yakka tartibdagi juftlikda yoki kichik guruhlarda mustaqil izlanishlarni tashkil etish loyihadan kutilgan natijalarni aniqlashi uni rasmiylashtirish va taqdimotni belgilashi loyiha ishini yakunlash baholash mezoni va xulosalar yasash yo'llarini aniqlash lozim e'tiboringiz uchun rahmat